Assalomu alaykum qadrli Kattyo'l issiqxona kanalimiz aziz obunachilari. Bugun biz videomiz issiqxona haqida bo'ladi. Issiqxona qurdirmoqchi bo'lganlar, qanaqa qurdirsam ekan deb o'ylayotganlar ekranga yaqinroq joylashib olasizlar. Videoda o'tkazmay oxirigacha ko'rasizlar. Bugun imkon qadar issiqxonani qanaqa qurish kerak, qanaqa material ishlatish kerak, shu haqida qo'ldan kelgancha video qilib beramiz. Videoda sifatiga albatta aytib yurmaysizlar. Bizda kech bo'lgan, kunduzi bilan vaqt yo'q. Kech kirganda panarlar bilan video qilyapmiz. Boricha yetkazib qo'yishgan. Bu videomiz cho'ziladi. 3-4-5 qism bo'lar balki, chunki bu yerga hozir 1 gektar issiqxona qurilishi boshlangan. Birinchi etap boshlangan. Bu videomiz birinchi qism hisoblanadi. Hozir endi ko'rib turibsizlar, arkalar to'qilgan, kraskalar sepilib, nariyalardan tikkalash boshlanyapti. Sekin-sekin qanaqa bo'ladi, narx-navolar haqida imkon qadar qo'ldan kelgancha qism-qism qilib bo'lib video qilib joylaymiz. Bu patkiluch Kattyo'l atableni, xohlasa ichkari sistemalari, ek berishlari hamma yo'g'i bilan gaplashilgan. Issiqxonamiz Asakaga, Oqbo'raga qurilyapti bu. Biz kech o'lishiga qaramay keldik. Chunki biz asosiy yo'nalishimiz Kattyo'l. Asosiy kanalimiz Kattyo'l House, ko'pchilik biladi. Buni faqat Kattyo'l yo'nalishi emas, issiqxona, ekinlar, ekishlar, foydalar, qanaqa qilsa istada, qanaqa qilib dehqonchilik qilish kerak, shu haqida imkon qadar yuritib borish uchun kanalni ochdik. Qo'shimcha albatta obuna bo'lib qo'yasizlar bu kanalga. Kanalimiz yangi ochilgan, kanal rivoji uchun like bosib, barniki qiziqadigan, issiqxonaga qiziqadigan tanish birodarlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Albatta manfaatli bo'lsa xursand bo'lamiz. Bu yerda hozir 25 so'tiydi. Arkalarini tayyorlab, kraska sepib, mana bu yoqda o'rnatish boshlangan. Xudo xolasa sekin-sekin hozir bir chekkadan shuncha berib hamma yo'lda tushuntirib qo'yaveramiz. Buni qilayotgan ustalar o'zimizdan, o'zimiz Asaka, o'zimizga yaqin akalarimiz qurishyapti. Bitta gruppamiz esa ham bo'laveradi. Issiqxona ataplinalarini biz gaplashamiz. Parnilarni shu akalar o'zlari quradi. Nomerlarini chiqarib qo'yamiz. Shu akalarning nomerini Kattyo'l bo'yicha o'zimiz nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bitta Kattyo'lga qiziqqanlar, bu kanalda yangilar, biz birinchi kanalimizni bilmaydigan bo'lsa, YouTube'da Kattyo'l House deb yozsanglar chiqadi. Kattyo'lda Liboy turidan Liboy yeriga net so'tki bo'lsa, atableni Kattyo'llarini patkiluch qilib topshirib, hisob-kitoblari bilan chiqarib beramiz. Chiqarib qo'yganmiz aniqroq videolarni. Bemalol o'tib obuna bo'lib ko'rishingiz mumkin. Endi hozir shu issiqxona haqida video sekin bir chekkadan o'z tanishtirib, qanaqa material, qanaqa bo'lyapti, hammasini tushuntirib o'tamiz. Xo'p, endi sekin-sekin parning asosiy qismi arkalari bilan tanishtirishga o'tamiz akalar. Hozir men panarni mo'stasam. Xo'p, arkalari bilan tanishtirib o'tsak akalar. Bular 7li profil konteynerdan. Xo'p, bu hosilli deb qo'yadi bular. Mana hosilli deb qo'yadi. Kattyo'lning bu parnigimizni 640 bo'lyapti. Endi 640 bo'ladi. Bu yog'i bilmayman. Dashi ketadi, 800 metr bor deyapti. Bu yog'i 640. Mana hosillilar. Xo'p, 7li profil bo'lgan. Bu yoq ham 7li profil. Mana aylanasi. Bilasizlar, bu yerga sim tortilib, salafan o'tiradigan joyi. Salafan shunga minadi. 6li. Xo'p, mana o'rtadagi tortiladigan kashaklari yakkali bo'lgan. Hosillilari, tepa egmalari ham yo'g'i divayni bo'lgan. 6lidan 7li bo'lsa, mana bu oyog'i mana 8li profildan bo'lgan. Mana qalin 8li. Oyog'i
toza 3 o'zi. Toza 3. Bu yog'i 2 metrda nima uchun? Xullas 5 metr 520 atrofida bo'ladi balandligi parnigimiz. Oyog'i mana ikkita mana firmalab kelib mashinaga minadi. Mana o'rtasini teshib qo'ygan, e'tibor berasizlar, chunki tepadan havo kirib aylanib tursa yaxshi bo'ladi. Oyoqlari dimlanmaydi. Ancha-muncha o'zi stilari ham to'liq yopilmaydi. Baribir havo aylanib tursa chirish kam bo'ladi, chirish yo'g'iladi past. Shu holatda bu oyoqlari, bu firmalari mana 640 firma bo'lgan. Mana kashaylari 3 talik bo'lgan. Bu kraska bo'lmagan holati, hozir kraska bo'lgan holatini ko'rsatib o'tamiz. Ikki holatini ko'rib qo'ysanglar, juda baquvvat, juda pishiq chiqyapti. Har bir sutiga mustahkam qilib sim, salafan, latok, hamma yo'g'i bilan patkulish topshiriladi. Mana bu kraska bo'lgan holati. Mana kraska ham hazakamdan nomi berib qo'yilmagan. Juda kuchli kraskalar ham toza kraskalar. Ustidan sepilyapti, aylantirilib u betiga yana bir qator kraska bo'ladi. Kraskalar qalin berilib, cho'tki qilib mana shu holatda parning issiqxonamiz tiklanishni boshlaydi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, 25 so'tlik yerda yotib, u yoqlargacha borib burchaklargacha tiklangan holat bor. Buni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Albatta, yo'l o'xtatib o'tdik. Kech payt fonarlar bilan syomka qilyapmiz, to'g'ri tushunasizlar. Shu qiziqqanlar bo'lsa, ustagalar nomeri bor. Aloqaga chiqasizlar. Asaka Oxyo'raga kelib, o'z ko'zinglar bilan ko'rib, qanaqa bo'lyapti, qanaqa emas bilib, ko'rib tushuncha olsanglar bo'ladi. Mana bu tortqilari mana tepadan uni 3 ta turgan kashaydan to'g'ri uzun bo'lib 3 kashaydi burchagidan bir-biriga svязga beriladi, ushab turgani yo'qotmaslik uchun. Bu o'rtadan latoy tashiladi. Mana stolkasi 3 metr toza, o'zi qoqilishlari bilan birga. Qoqilgandan tashqari toza 3 metr qolgan. Bu yoq ko'rib turibsizlar, o'ta bahaybat, bo'ylari uzun bo'lgan. Endi parnilicha 100% tushunarmayman-u. Men yo'nalishimga to'g'ri, lekin bilishim bo'yicha, eshitishim bo'yicha baland qilsa foydasi yozgi kunda dimlanish oz bo'ladi, tepadan fortichka bo'ladi. Fortichka bo'lgan hisobdan kasallik kam bo'ladi. Ichkari bahavo bo'ladi, aylanishi yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik pastay qo'yadi, qishda isitishni o'ylaydi. Mana biz asosiy yo'nalishimiz isitish. Bundan pastidan termiz tortiladi. Termiz mana hosillikdan kerak bo'lsa, hosillik tepasidan ichi tortiladi, balki pastidan. Hosillik tortilgandan keyin orada 60 cm, 50 cm vakuum bo'ladi. Vakuum hisobidan issiq u yoq bo'lmaydi, isitish unaqacha muammo bo'lib ketmaydi. Shuning uchun qilmoqchi bo'lganlar, kimni qildirsanglar ham bo'yini baland qildiraveringlar akalar. Video sal cho'zilyapti. Endi batamon tushuntirib, ko'rgan odam bir manfaat topib, yaxshi bo'lsin deb videoda ayamasdan vaqt ayamay uzun qilib qo'ldan kelgancha tushuntirib yoritib boryapmiz akalar, rozi bo'lasizlar. Hozircha shu birinchi etap firmalar tayyorlandi, kraskalar sepilib, уже tikkalash boshlandi akalar. Nari firma ko'rinami ekan? O ko'rinyapti. Buni bu yog'i 25 so'tlik уже boshlandi. Endi ikkinchi qism bo'ladi. Bular hammasi tikkalanib, salafan yopilishidan oldin ikkinchi qismni bitta to'liq tanishtirib o'tamiz. Salafanlarning yopilishlari, keyin sразу отопление boshlanadi, ko'tarlari boshlangan bu ishda. Xullas, tez orada to'liq patkulich etap-etap mana shu 25 so'tlik bo'lib уже ketaveradi. Videoda sifati yomon bo'lsa, albatta rozi bo'lasizlar akalar. Qo'ldan kelgancha kech olsa ham yoritib video qilishga harakat qildik. Mana ishlatilgan material, konteyner materiallari ikki yuqori bo'ladi. Bir-biriga ulab
ishlatilaman. Ulanishiga e'tibor berasizlar. Mana o'rtasidan qondan ulanyapti. Haligi ikkitani ulajayi bir yerga to'g'ri kelib qolmaydi mana. Uzilyapti. Bu yerdan ulab oladi, keyingisi naryoqdan ulab oladi. Bundan maqsad sinish yo'q bo'ladi, sinmaydi. Mana ko'rib turibsizlar. Bir taraf ulanyapti, qondan yana. Agar ikkov uladi teng qilib turib mashadan chaksa olinadigan bo'lsa, sinish ehtimoli yuqori bo'ladi. Shunga ham alohida e'tibor berilgan. Mana shu materiallar qo'shib hosilli dedik. Hosilliklarni qilishadi. Mana tayyor egma profillar keladi. O'zi sexdan chiqadi. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Egma mana shunaqa tayyor egma holatdagisi bo'ladi. Bitta pastniki, bitta tepaniki alohida bo'ladi-da. Ulanib shu tepa egma holatiga keltirishadi akalar. Xo'p, hozircha shu endi birinchi qismga rozi bo'lasiz. Albatta buni tushlari kimga qiziq bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Bu katta yo'li. Bu kanalimiz yangi ochilgan. Albatta bu kanal bitta sohaga yo'naltirmadida, har xil misol mana katta yo'l atablinani birinchi videoda qo'ydi, yaxshi bo'ldi. Endi issiqxonani shuni bitishlari bilan sekin video qilib to'liq yoritib boramiz. Albatta atablinalarni ham nolidan boshlab isitish holatigacha, uklonlari qanaqa olinadi hammasini sekin yoritib, o't yoqib, ekin ekib, pishib, hosilga kirguncha imkon qadar shu yerda video qilib sizlarga yoritib boraveramiz. Qiziqqanlar albatta obuna bo'lib qo'yasizlar. Kim panni qildirmoqchi bo'lsa, nechpul ketishini bilmoqchi bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar. Pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Shu qildirayotgan ustagalarimiz nomeri. Bemalol aloqaga chiqib, boshini qatirib, savdolashib, bir so'tuydan boshlab cheklanmagan miqdorda, cheklanmagan gektargacha qilish beraveradi. Nomerini qoldiraman. Bemalol narx-navolar bo'yicha telefon qilib, talashib, tortishib, boshini qatirib, murojaat qilib, diqqat qilaverasizlar akalar. Katta yo'l sistema atablina bo'yicha katta yo'l housega o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Biz bilan talashib, tortishib, narx-navolar tushirib, chiroyli qilib, imkon qadar sizlarga ham bosib qilib berishga harakat qilamiz. Ketkizgan vaqtinglarga rozi bo'linglar akalar. Doim xizmatlardamiz. Tinch bo'linglar.